Do'stlar, yangilikni bombasi. Toshkentda sovuq, qor, izg'irin bo'layotibdi. Toshkent China Motors bosh ofisi esa yangilikni qaynog'i. JAC X200 17 millionga yana mana arzonladi. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Toshkent shahriga keldim bugun. JAC X200 haqida yangiliklarni sizga hozir ulashamiz. Oldin ham bu mashina haqida ko'p video qilganman. Bilasiz, benzin motor bilan jihozlangan, 147 ot kuchi Hyundai Porterni Xitoy kopiyasi deb ko'p aytganman, ko'p запчасть lari tushadi. Xo'p, do'stlar, 17 millionga arzonladi. Bu qog'ozda qancha bo'ladi? Kommentariyada yozib qo'yasiz. Oldin ham bu mashina haqida ko'p video chiqarganman. 2,5 ton yuki bilan mehmon shurib ortib, Qumariqda ham bosib ko'rganmiz. Zo'r funksiyalari bor bunda ham. Груженный holatda Bongodagi funksiyalardan biri. Груженный holatda подъём da turganingizda bemalol 1 2 ga urib olsangiz bo'ladi, orqaga yurmaydi. 5-10 sekund ushlab turish funksiyasi bor bunda. Xo'p, Farhodjon, 17 million so'm arzonlabdi bu. Bu qachongacha amal qiladi? Buni ham vaqti bor dedingiz. Xo'p, avvalambor assalomu alaykum, Universal olam avto muxlislari. Xo'p, 17 million so'm bu chegirmamiz faqatgina 31 yanvargacha davom etadi. Lekin mashinamiz soni ham chegaralangan. Aksiyadagi mashinamiz 50 dona qoldi. 300 donadan 50 dona qoldi xolos. Ya'ni 50 dona 3 kunda tugashi ham mumkin yoki 2 hafta davomida Tugashi ham tugamasligi mumkin. To'g'ri. 3 kunda tugasa bo'ldi, уже aksiya tugaydi. O'rtoqlar, 17 million chegirma yaxshi menimcha. Bosib yuboradigan joyda olmoqchi bo'lganlar juda ko'pchilik menga telefon qiladi. JAC X200 ni bosib yuboraymi? 60 million, 70 million pulim bor. Bongoga реальный pulim yo'q. Yangi ish boshlaganman deganlar uchun menimcha zo'r taklif. Porter ko'p joy tushadi, diskalari, orqa задний мост, чулок, hamma yog'i Hyundai Porter bilan bir xil. Korona beryapman, korona tushadi. Bongo Porterni беспальный budkalari zo'r tushadi bunga. Endi hamma ham kreditga olmaydi. Рассрочка, nasiya savdo haqida ham qisqacha aytsangiz. Xo'p. Bank orqali man olmayman degan mijozlarimiz uchun biz ham sharoit yaratib qo'ydik. O'sha nasiya savdo, рассрочка degani. Qarang, boshlang'ich 35 foizini yoki 50 foizini to'laydigan mijozlarimizga ustama qo'yamiz. Foizsiz и sug'urtalarsiz. Bemalol 2 yil muddatga to'lasalar bo'ladi. Lekin ko'proq pullar bo'lsa, 70 foizi qo'llarida pul bo'ladigan bo'lsa, чистый рассрочка beraveramiz. Oydinlik 2 yil kiritamiz bu mobaynida. gapga. 50% pulini berganga nasiya savdo qonun qoidasi bo'yicha ozmoq daromad qo'yiladi. Unga daromad qo'yasiz. To'g'ri. 70% berganga 1 so'm daromad qo'yilmaydi. To'ppa-to'g'ri. 2 yil muddatga 2 yil muddatga uzib yuborish mumkin. Hozir 10 ming, 15 ming dollarga eski Bongo Porter olish xohlamayman deganlar ko'p bo'ladi. Mana yangisini 25ini bosib yuborsangiz bo'ladi. Yana bir loyiham bor, xudo xohlasa. Mard maydonda JAC X200 ni Qamchiq dovonida bosib ko'rmoqchiman, Bo'ladi. tortishini. To'g'ri, bu Bongo va Hyundai Porterdagi mashina emas, puliga yarasha hammasi, ular 30 ming dollardan tepada. Hammani ham uncha hozircha puli yo'q. Uzoq kelajakda balki olishar. Xudo xohlasa bir rahbariyat bilan gaplashasiz. Agarda bu videomiz bir 1000 ta layk yig'ib, obunachilarni qo'llab-quvvatlasa, перевал da yuki bilan bosib ko'ramiz buni. Kitobida 2 tonna 20 kilogramm yozilgan. Груженный holatda Qamchiq dovonida bosib ko'ramiz. Oldin Kia Bongo, Hyundai Porter bosganman, спокойно olib chiqib ketadi bunaqa yukni. Endi buni atmosferani 147 ot kuchi Green Jet японский motor qanaqa o'zini tutadi перевал da ko'ramiz. Xudo xohlasa, anomal sovuqlarda, muzgarchiliklarda bosib ko'ramiz, xudo xohlasa. Uning uchun ko'rmoqchi bo'lganlar, shu videoni, loyihani ko'rmoqchi bo'lganlar, bu hujjatli film bo'lib ketadi, xudo xohlasa. Plyus bosib qo'ying, kilogrammini yozib qo'ying, unga qarab xudo xohlasa bosib yuboramiz. Xo'p, shu joyda yana bir gap aytib o'taylik, Ulug'bek aka. Bu JAC X200 mashinamizga 12 ta viloyatdan ham servislarimiz tashlashtirib qo'yilgan. Servis taraflama, запчасть taraflama hech qanaqa xudo xohlasa muammo yo'q. И keyin videoni o'sha masalan shu mashinani oladigan mijozlarimiz Universal avto olamdan ko'rdim ukajon desalar, 12 ta viloyatdan, viloyatni umuman farqi yo'q, viloyatlarga yetadigan darajada benzin и yaxshi evakor подошва полик dan qo'shib beramiz. Bonus sifatida. Ana o'rtoqlar, ha, aytgancha Universal avtoolamga aytyapsiz, bonus qilib Xudo berasiz. xohlasa. Bu bonus faqatgina Farhodjondan sotib olinsa, Inshaalloh. 44 40 orqali aloqaga chiqib, nasib qilib moshina oladigan bo'lsangiz, Farhodjonga aytasiz. Bu aytgan aksiyalari, mana bonuschi hadiyalari boshqa filiallarga aloqasi yo'q. Shunaqa. Ha, shuni ham aytib qo'yaylik, chunki oldin ham bir bo'lgan Buxoro va boshqa hozir filiallarda ham aralashmovchilik nima bo'lgan. bo'lib ketdi. Shunaqa bo'ldi. Aynan 44 40 ga amal qiladi. Azizlar, xudo xohlasa bu mashinani yanada zo'r sizga yoritib beraman перевал larda yuki bilan. Uning uchun aytganimday, plyus qoldiring, kilogrammini yozing va ko'proq layk bosing. Xudo xohlasa buni rosa azoblab перевал da Xudo xohlasa. bosamiz. Ha, yana bir gap, Farhodjon o'zlarini ham YouTube kanal ochishgan, Avto bugun uz Avto bugun uz. Sahifalariga o'tib, O'sha YouTube kanalimizda ham kunlik yangiligimizni aytib aytib ketyapmiz, xudo xohlasa. Yaqinda boshladik. Mana o'rtoqlar, layk bosib, videoni. Shunaqa mashina olmoqchi bo'lgan tanishlaringizga ulashib qo'ying. Vaqt va miqdori cheklangan jaklarni hozirda. Layk, подписка esdan chiqmasin. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha. Salomat bo'ling.